Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana men. Bugungi video juda ham oddiy bo'ladi. Shunchaki bugun YouTube setupni qanday bo'lishi kerakligi, ya'ni o'zimdagi YouTube setupim qandayligi haqida ko'rsatmoqchiman. Shunchaki oddiy narsa, oddiygina setuplar, oddiygina narsalar, nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida. Albatta, bu juda ham sifatli video emas, chunki hali sifatli video darajasiga chiqish uchun hali ancha vaqt ketadi, ancha device'lar kerak bo'ladi. Ancha mutaxassis bo'lishingiz kerak. Lekin meni bu videodan qilishdan maqsadim aynan YouTube'ni endi boshlayotganimda, ya'ni endi o'zimni videolarimni qilishda, tayyorlashda boshlayotganimda rosa qiynalganman. Nimalar qilishim kerak, nimaga e'tibor berishim kerak. Hamma YouTube'dagi videolarni ko'rsam, ko'pchiligi zo'r device'larda, juda ham kачество videolarda, HD formatlarda yoki 4K formatlarda olingan videolardir ular. Endi ularga albatta katta pul kerak bo'ladi, ularga katta bilim kerak bo'ladi. Qanaqa bilim? Chiroq, qanday texnikalardan foydalanish, rakurslarni olish, videolarni qanday tayyorlash, shular haqida. Lekin bugun shunchaki o'zimda bor narsalardan foydalanib turib, qanday qilib video olishimni sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Umid qilamanki, kimlargadir foydali bo'ladi. Agar bitta odamga foydali bo'lsa ham menga shu yetadi. Xo'sh, birinchi bo'lib e'tibor beradigan narsa bu albatta chiroqlar, ya'ni chiroqlar albatta eng muhim narsalardan biri hisoblanadi. Agar siz uyingizda lampalardagi chiroqlardan foydalansangiz, bu juda ham to'g'risi kadri juda ham xunuk chiqadi. Hozir ko'rasiz, sezasiz o'zi. Men hozir chiroqni yoqaman, o'zi boshlandi bu yoqaman. Mana bu uydagi chiroqdagi holati va men hozir sizga bu yerda nimalar borligini ko'rsatib o'taman. Videoda albatta video olishda boshlagan bo'lsangiz, uyingizdagi chiroqlarni o'chirishingiz kerak bo'ladi. Men hozir yonimda kompyuter turibdi. Agar uyingizdagi yoki manaqa shtativ hozir ko'rsataman, shtativdagi nurlar yetmaydigan bo'lsa, YouTube ga kirib turib, o'sha white background deb qidirasizmi, xullas oq qanaqadir faqat oq fonda video bo'lib turib, YouTube ga qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, u sizga bu tarafdan nur berib turadi. Va bu tarafdan nur berib turish kerak, yuzingizga yorug' tushishi kerak. Hozir mana men tepadagi chiroqni yoqdim. Bu umumiy hamma joyga nur beradi. O'zi farqini sezgandirsiz ham o'zi. Hamma narsani ko'rsatib beradi. Xo'p, endi e'tibor beradigan narsamiz mana. Telefonda yoki birorta kamerani joylashuvi. Telefoningiz juda ham zo'r telefon bo'lishi shart emas. Masalan, meni qo'limdagi telefon A95G degan telefon. Buni kimdir biladi yoki bilmaydi, lekin kamerasi har holda YouTube masalan o'ta zo'r kачествоda bo'lmasa ham boshqa kamerasi yomonroq telefonlardan ko'ra ancha yaxshi oladi bu telefon. Agar sizda iPhone bo'ladigan bo'lsa, nur sizga a'lo nur. Chunki iPhone'da menda to'g'risi zaryadi muammo bo'lganligi sababli uncha ishlatmaganman oldin. Lekin men balki keyinchalik iPhone Xudo xohlasa olganda, o'shanda iPhone'da videolar qilinishda boshlanadi. Albatta iPhone'ingiz bo'lsa, bu kачествоsi yana ham sifatli bo'ladi. Chunki u 4K da oladi. Endi iPhone 7, 8 demayman, balki 12 Pro, 13 Pro, 13 Pro hozir normal holatda. Agar sharoitingiz ko'taradigan bo'lsa. Lekin agar qo'lingizdagi telefon bilan ayblasa bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'ylanib, kutib o'tirmasdan video qilishni boshlashingiz mumkin. Xo'p. Va mikrofon. Mana bu oddiygina mikrofon. Hozir buni yarmini telefonga ulab qo'yganman, telefonga. Bu mikrofonni bilmayman nech pulga olgan edim. U qimmatmas edi. Mana bu кейsi. Qimmatga olinmagan bu telefon, bu mikrofon arzongina. Keyin xo'sh. Siz ham o'zingizda yoki telefoningiz o'zining kamerasiga olsangiz ham bo'laveradi. Chunki telefoningiz o'zining kamerasi ham yaxshi ovoz oladi. Keyin uni montajda ozgina orqa fonini, shovqinlarini oladigan bo'lsangiz, sizga mikrofon ham kerak bo'lmay qoladi. Xo'p, bu asosan biror joyda yurib video olayotganimda yoki mana o'tirib erkin video olayotganimda kerak bo'ladigan mikrofon hisoblanadi. Boshqa agar masalan videolarimni ko'rgan bo'lsanglar, bundan boshqa mikrofon ham bor. U asosan faqat bitta joyda turib birorta videoni olayotganimda yoki masalan ekranimni, videolarini olayotganimda kerak bo'ladigan narsa. Xo'p. Bu mana telefon yoki mikrofonni gaplashdik. Endi mana kadr. Kadr men odatda ko'pchilik o'rtadan oladi. O'rtadan olsa, to'g'risi qanaqadir zerikarliga o'xshab tuyuladi men uchun. Shu sababli men chekkadan foydalanishga harakat qilaman. Imkon boricha burchakda o'tirishga. Keyin orqaga e'tibor beradigan bo'lsangiz, faqatgina parda bor xolos bu yerda. Va buni qistirib qo'yamiz.
orqangizda deyarli uncha narsa bo'lmagani ma'qul, chunki odam video ko'rayotganda chalg'iydi. Masalan, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu taraflar bo'sh turibdi, lekin aslida bo'sh emas. Video olayotganda bo'shataman bu yerlarda. Agar sizda birorta devoriy birorta narsalar bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa joylarga qo'yib qo'ysangiz ham chiroyli minimalistik uslubda chiqadi. Lekin imkon boricha orqangizda kamroq narsa bo'lishiga harakat qiling. Xo'p, endi keyingi narsa bu o'zimda bor narsalardan yana biri bu. Mana bu ko'rishingiz mumkin. Hozir mana bu holatda turibdi. Mana bu sizga aytgan o'sha mikrofon. Bemalol bundan foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni ovozni yaxshiroq, tiniqroq yozib beradi. Bu shtativlar va mana bu ham video olayotganingizda, stream qilayotganingizda kerak bo'ladigan narsa. Bu shunchaki o'zimning setapim. Video olayotganda e'tibor beradigan bo'lsangiz, men ko'p holatlarda kresloda o'tirib olib, bu tarafdan video olishdan ko'ra avvalgi rakursdagi videoda olishni afzal ko'raman. Chunki menga shu yaxshiroq bo'ladi. Mana bu ko'rishingiz mumkin. Bu oddiygina lampa, shtativli lampa. Mana bu yerda albatta qo'yib olsangiz bo'ladi. Boshqa shtativli lampa albatta kerak. Chunki siz agar mana bu yerda ko'rsangiz, ko'rinyaptimi sizlarga? Bemalol bukib olib turib, birorta stol ustida birorta video qiladigan bo'lsanglar ham YouTube'ga bemalol xuddi shunda bu yerga telefoninglarni qo'yib turib olsanglar bo'ladi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, hozir bu yonib turibdi. Albatta 100 ga bo'lishi kerak. Aslida bu o'chadigan bo'lsa, mana bu holatda bo'ladi. O'sha yorug'likka e'tibor berishni ko'rsa, xuddi shu holatda bo'ladi. Siz asosiy e'tibor beradigan narsalar shu. Ya'ni menda deyarli device yo'q deb turib, mana chiroqni ko'ryapsiz-a o'sha holatini. Kadrlar xuddi shunaqa holatda bo'ladi. Xo'p, endi joyiga qaytaramiz buni. Hozir mana chiroq o'chgandan keyin holatini ham bir ko'rasizlar. Mana bu yerga qo'yaman men kamerani. Mana. Xo'sh. Hop, suvni yig'ishtirib qo'ying. Mana oddiy narsalardan iborat bo'lgan narsa. Ko'rishingiz mumkin, o'sha chiroqlar yo'q, faqat uyda chirog'i. Mana bu yerdagi lampa o'chgan. Kompyuterda ham hozir unaqa YouTube'dan foydalanayotganim yo'q. Shunchaki oddiygina video tayyorlanyapti. Xuddi shu farqini ko'rsangiz bo'ladi. Agar sizda birorta video qilishni boshlayotgan bo'lsangiz, hech narsadan o'ylanish kerak yo'q. Shunchaki telefoningizni oling, qo'ying. Bunaqa shtativ ham kerak emas. Agar meni oldingi videolarimni ko'radigan bo'lsangiz ham, shunchaki telefonni shunday olib turib, hech narsasiz shunday qo'yib yuborganman. Birinchi videomga agar boringda, birinchi videomni ko'radigan bo'lsangiz 78 minutdan ko'rilgan. Shunchaki uni ichidagi narsa yaxshi bo'lganligi sababli. U paytda chiroqqa ham e'tibor bermaganman. Shunchaki qo'yganman shtativni. O'zimni kimdir telefonni ushlab turish kerak edi-ku. Menda sherik bo'lmagan, sherik yo'q. Shunchaki qo'yganman. Nima bo'lsa bo'ldi, o'xshasa deb turib o'sha videoni olganman. Lekin haqiqatda ichida qiymatli narsa berganman u videoda. Shunchaki keyin uni joylaganman. Ertasi kuni qarasam, o'sha video ko'tarilishni boshlagan. Xuddi shuni singari siz ham hech narsani kutib o'tirmang. Agar sizda qiymat bera oladigan nimadir bo'lsa, o'zingizni qiziqishlaringiz bo'lsa, любой narsa, birorta narsa haqida gapirib o'tirasizmi? Lekin YouTube sizni o'zgartirishga zo'r yordam beradi, nutqingizni rivojlantiradi, nimanidir o'rganishingizga yordam beradi. Ijodkorlik. Mana bu kitobni o'qidim. Bir yo'l kitobga ham tashrif qilib Still Like an Artist degan kitob bor. Austin Kleon degan odamniki, ya'ni buni 3 ta kitobi bor. Xullas ijodkorlikni, ya'ni g'oyalar kelishi, to'xtab qolmaslik, o'shunaqa narsalar haqida. Kichkinagina kitob, mana ichi ham to'ldirmas, manaqa narsalar ko'p. Bemalol o'qib o'rganib, o'zingiz ishlasangiz bo'ladi. Oling videoda oching, shart YouTube'ga qo'ying. Hop, montaj qiladigan programmalar keladigan bo'lsak, men asosan CapCut'dan foydalanaman, kompyuter versiyasidan albatta. Keyin yoki DaVinci Resolve'dan foydalanishga harakat qilib ko'rdim. Lekin ancha o'rganish kerak ekan DaVinci Resolve'dan. DaVinci Resolve bepul, mutlaqo bepul. Puli versiyasi ham bor, bepulidan ham bemalol foydalansangiz bo'ladi. CapCut'dan ko'ra, agar imkoniyatingiz bo'lsa, bo'lib ham ingliz tilini biladigan bo'lsangiz, bemalol YouTube'ga kirib DaVinci Resolve o'rganib, hech qanaqa pul to'lov qilmasdan, zo'r holatda, kachva holatda bemalol videolaringizni montaj qilib olsangiz bo'ladi, animatsiyalar shunaqa holatda. Xo'p,
Bo'ldi, deyarli shu, xuddi shu narsalardan iborat mana videolarni olaman. Bundan keyin Xudo xohlasa bu o'zim uchun ham esdalik bo'lib olinyapti bu video. Hozirgi holatim, Xudo xohlasa keyinchalik holatimni taqqoslash uchun nima kamchiliklar qilganman, nima yutuqlarim bor edi o'sha paytda degan narsalarni olish uchun bu videoni qilyapman. Agar sizga ham foydali bo'lgan bo'lsa, layk bosishni va izohlarda nimadir bo'lsa ham fikringizni yozib ketishni unutmang. Xudo xohlasa foydali bo'ldi degan umiddaman. Kimlar uchundir. Xayr, salomat.